en oson usulunu aytayım birodar. Endi yo ko'p narsa bor. Juda ko'p narsa bor. Oson usuli 2 dona chesnok zupchigini ezing. Paxta bilan ezasmi, bir narsa bilan ezasmi? Bir 150 gram suvga qaynatib sovutilgan suvga kechqurun ivitib qo'ying, baraka topkur. Xo'p deng. Ivitdingizmi? Ivitgandan keyin tong otgandan keyin ertalab o'ring. Xudo xohlasa saqlingiz ham tushadi. Tromplaringiz ham ochiladi. Qo'chqorin sakrang'ich bo'ladi. Tushundingizmi? Xo'p deng, aytganda qiling. Ko'p narsa bor. Qiyin-qiyin ko'p narsa bor. Oson tunayt emas. Tushundingizmi? Lekin oshqozoningizni mazzasi bo'lmasa, mazzangizni qochiradi, aytib qo'yay. Tushundingizmi? 10 kun iching, 5 kun dam oling. 10 kun ichib, bir shunda 5 kun dam oling. Oshqozon gastrit, pastitlarga mumkin emas, aytib qo'yay. Tushundingizmi?